Şahınız Opa 2024 yılının yaz oyunu boşu da hafta kreditte kanaka yangilikle böyle yaptı Buxoro şahırda. Xo'sh, hozircha yangiliklardan. Mana shuncha mashinani ko'rib turibsiz. Bemalol kelib, o'chirat turmasdan, ovora bo'lmasdan, xohlagan mashinangizni xohlagan tartibga olishingiz mumkin. Xohlang avtokreditga, xohlang naqdga, farqi yo'q. Xohlang yana boshqa tartiblar bor, tushuntirib beramiz ko'rishgan holda. Xo'sh, shu sherga turgan mashinalarni majburiy olish degan tartib ham yo'q. Xohlasangizlar shu ko'chadan o'zlaringizni tanish bilishlaringizni mashinalaringizni ikki kishi kelishgan holda kelishsalaringizlar kelib bizaga murojaat qilsangizlar o'zimiz avtokredit qilib ham beraveramiz. Aha. Demak, bizaga imkoniyatlar juda ko'p. Valyutni kredit yopildi. Valyutni kredit butun viloyatlar bo'yicha, respublika bo'yicha yopildi. Unaqa bilaman, ko'chada ham shov-shuvlar ko'p. Yo'q, unaqa shov-shuvga ishonish kerak emas. Valyutni kredit polni yopildi. Hozir so'mlikka yaxshi-yaxshi chegirmalar, yaxshi-yaxshi foizlarni tushadigan tartiblar o'rnatildi. Xo'p, yillik foizi sumavoyni ham arzonladimi opa? Arzonladi. Bitta pasport bilan kelib olishimiz mumkin. Pasport bilan kelib ishingizni bitirib beramiz. Ish haqqi kafillarsiz. Hech narsa kerak emas. Yana bir savolim bor. Masalan, ko'pchilik biladi Capital Bank'ni. Capital Bank'dan boshqa banklar orqali ham avtokreditga chiqarsak bo'ladimi? Albatta, imkoniyatiga qarab, har bitta mijozni imkoniyatiga qarab, chunki boshlang'ich to'lovi bor 10%lik, boshlang'ich to'lovi bor 20%lik, bor 30%lik. Men har bitta mijozni imkoniyatiga qarab, men tartibni tushuntirgan holda imkoniyat beraman. Ipak yo'limi, Hamkor bankmi, Asia Alliance mi farqi yo'q. Qaysidan xohlashsa? Albatta. Shundan chiqarib beraman. Qaysi tartib kimga to'g'ri kelsa? Shunaqa. Endi minib yurgan mashinamiz bo'ladigan bo'lsa, olib kelsak, hisoblab olinib. Albatta. Yo mashina beriladi, yo avtokreditga beriladi. Albatta. 13mi, 2009-yillarmi, eski mashinalarmi farqi yo'q. Hisoblab olib, sizga yangi mashina taqdim etiladi siz xohlagan tartibda. Bo'ldi opa, video davomida opamiz avtokredit haqida va mana shu yerga turgan avtomashinalar haqida chiroyli ma'lumot beradilar. Xudo xolasa ekranga yaqinroq o'tirib olinglar. Qani videoga marhamat. Xo'p, barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini O'tkirbek. Aziz obunachilar, ko'pchilik obunachilarimiz Buxoro shahridan avtokreditdan avtomashina chiqaring O'tkirbek degan obunachilarimiz talab va istaklariga binoan Buxoro shahriga yetib keldik. Avtokreditdan sizlarga chiroyli bir yangilik berish maqsadida. Xullas, Buxoro shahrida avtomashinalarni avtokreditga berish tartibi qanaqa bo'lyapti? Valyutni kredit yopilgandan keyin yillik foizlar arzonladimi yo qimmatladimi degan obunachilarimiz diqqatiga bugun video davomida chiroyli ma'lumot beramiz. Adresimizga keladigan bo'lsak, adresimiz Buxoro shahri markazi, qo'yib Karvon bozoridan Kogon Kalsuya qarab ketadigan yo'l yoqasi Guliston svetoforidan o'tgandan keyin Zebo ostanovka bu. Zebo ostanovkadan o'tgandan keyin ko'rib turibsizlar gazoilni sariq qiyshiq zapravkasini shunaygina ro'parasiga. Ekranda telefon nomerlar qoldiramiz. Kelib shu telefon nomerlarga aloqa chiqib bog'lansangiz, akalarimiz lokatsiya ham tashab berishadi. Karvon bozordan avtobusda kelaman deygan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz bo'ladigan bo'lsa, Karvon bozordan 72 avtobus shaharni ichiga qarab mana shu yerdan o'tib ketadi, mana shu yo'lni bo'yidan. Xullas, sariq gazoilni sariq qiyshiq zapravkasi desangiz, hamma shoferlar biladi. Mana shu yerga keltirib tushiradi. Xullas, imkoniyatlar zo'r. Minib yurgan avtomashinangiz bo'ladigan bo'lsa, olib kelsangiz hisoblab olinadi insof yuzasidan va boshqa avtomashina beriladi. Xo'p, bu yerdan avtomashina oling degan joyi ham yo'q. Ikki kishi kelishilgan holatda avtomashina xarid qilib keladigan bo'lsangiz, avtokreditga chiqarib beriladi. Xullas, imkoniyatlar zo'r. Bu imkoniyatlardan foydalanish kerak. Avtomashinalarimizni narxlari, nechi pul bilan boshlang'ich to'lovlar chiqishlari va oylik to'lovi nechi puldan bo'lishini avtokredit xodimi hozir bizga chiroyli qilib ma'lumot beradilar. Musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin, oila va yaqinlar bariga sog'-salomat kelishi hammalaringizga nasib ro'z aylasin deb qolamiz. Qani videomizga marhamat. Qo'yib, aziz obunachilar, Shuhrat akamizni avtosalonlariga yetib keldik. Ikkilamchi avtokreditga bu yerdan siz bitta pasport evaziga 12 ta viloyatga avtomashina xarid qilishingiz mumkin. Adresimizni tushuntirib o'taman. Adresimiz Buxoro shahri markazi, Severnida, gazoil sariq
qiyshiq zapravkani shunagina ro'parasiga bu yoq tomonimiz Zebo ostanovka va Guliston svetofordan o'tgandan keyin 72 avtobus mana shu yerdan o'tib ketadi. Shunagina kelsangiz mana shu yerdan tushib qolasiz. Bu yog'imiz Karvon bozordan keyin Guliston svetofor va Zebo ostanovka va mana bu sariq qiyshiq zapravka gazoil. Xo'p, bizga bugun yordam beradilar, ma'lumotlarni tushuntirib beradilar Shahnoza opamiz. Assalomu alaykum Shahnoza opa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Assalomu alaykum Bekbuxoro obunachilari. Xo'p, opa, bugun obunachilarimiz uchun Buxoro shahridan bir qaynoq yangilik qilib o'tmoqchi bo'lsa, avtokreditga, naqd pulga avtomashina xarid qilishmoqchi bo'lsa, avtomashinalarimizni boshlang'ich to'lovlari, qanaqangi uslovlar bor, qanaqangi hujjatlar kerak bo'ladi, shular haqida bir chiroyli ma'lumot berib o'tamiz. Xo'sh. Eng birinchi navbatda avtokreditimiz necha yilgacha bo'ladi? Avtokreditlar mashina narxiga, keyin yiliga qarab 5 yilgacha avtokredit qilib berib bilamiz. Xullas 2017 yildan yuqori bo'lgan avtomashinalar avtokreditga chiqadi. 1 yildan 5 yilgacha. Endi siz avtokredit xodimi mana shu yerga avtosalonga hamma vaqt bo'lasiz. Xaridorlarimiz, obunachilarimiz kelishsa agar, sirasi qaysi bankdan xohlashsa shu bankni grafikini chiqarib berasiz. Albatta. Qaysi bankni grafigi ma'qul keladigan bo'lsa obunachilarimizga mana o'sha bankdan avtokreditga chiqarib beriladi, to'g'rimi? Albatta, imkoniyatlariga qarab. Aha. Qo'llaridagi pullariga, imkoniyatlariga qarab, qo'yishlariga qarab men bankni nima tavsiya qilaman? Boshlang'ich to'lov bilan avtomashina xarid qilinadi. Shuna. Xo'p, endi avtomashinamiz bor. Minib yurgan avtomashinamiz olib keladigan bo'lsak, hisoblab olinadi. Shunday. Va o'rniga xohlashsa, naqdga xohlashsa, kreditga avtomashina beriladi. Albatta. Hozirgacha xudoga shukr 4 yildan beri shu mijozlarimiz mashinalari eskirgan bo'lsa, keladilar, hisoblab ular oladilar yo joyiga yangi avtomashina berib, xursand bo'lib haydab ketadilar. Ketadilar. Endi men aytmoqchi bo'lganimki, bozorga borib sotib yurmaymiz, shu yerga o'ziga olib kelamiz. Insof yuzasidan ovora bo'lish yo'q. Ha, insof yuzasidan hisoblab olinib, avtomashina xohlasa naqdga beriladi, xohlasa kreditga. Endi opa, bu yerdan avtokreditga oling degan joy yo'q. Majburiy emas. Albatta. Hammani o'zini xohish, o'zini qo'yligi, hech qanaqa avtomashina oling deb majburlanmaydi. Albatta. Taklif berish bizdan, qaror qabul qilish mijozlarimiz o'zlaridan. Albatta. Xo'p. Avtomashinalarimizni kelib naqd pulga xarid qilsak ham bo'ladi. Bo'ladi, albatta. Endi avtokreditga necha kun vaqtimiz ketadi avtomashina xarid qilmoqchi bo'lsak? 2 kun. 2 kunni ichiga ortiq mijozlar avora bo'lmaydi. Aha. Hech qayerga yugur bo'lmaydi. Hamma joyda qabul qilib oladilar mijozlarni. Ana chiroyli qilib ishlarini bitirib, ular uchun biz yuguramiz. Aha. Bo'lmasa apa boshladik. Bir boshidan avtomashinalarimizni ma'lumotlari mana bu JK Gentra'dan boshlasak, Gentra ham bor, Cobalt ham bor, Nexia 3 ham bor, hammasidan bor. Yangisi-yu, minilgani, arzoni-yu, qimmati. Birinchi mashinamiz. Aha. Gentra 20 mexanika, $1,000 narxi. Bunga birinchi to'lovlari chiqibdi. Probegi 57,000 yurgan. Aha. Bunga kraskasi yo'q, top-toza mashina. Kraskasi toza. Ha, boshlang'ich to'lov 34 million bilan, attigi 34 million bilan chiqibdi. 5 yillikka qilib olsalarga oylik to'lovlari 3,800,000 so'mdan. Aha, 3,800,000 so'mdan. 3,800,000 so'mga, attigi 34 millionga shunaqa chiroyli mashinani, yangi yili mashinani minib ketadilar. Mana. Xo'p. Bu yerga turgan avtomashinalarimiz, shodagamiz aytdilar, hammasi kraskasi toza deb. Hammasi top-toza. Umuman kraskasi yo'q. O'zlarini ustalarini olib kelib, bemalol avtomashinani tekshirib olsa ham bo'ladi. Xo'p. Ikkinchi mashinamiz. Keyingi avtomashinamiz. Gentra avtomat 23 yili. Aha. $15,000 deyilibdi. Xo'p. Yana o'tadigan joylari bo'ladi albatta bu aytilgan narxlardan. Shuni so'ramoqchi edim. Siz hozir aytayotgan boshlang'ich narxidan avtomashina tan narxidan ham arzon qilib beramiz. Albatta, bo'ladi. Aha. Probegi atigi 1600 km yurgan. Aha. Boshlang'ich to'lovi 44 million bilan chiqibdi 5 yillikka. Oylik to'lovi 4 million 800 dan. Atigi 44 million bilan yangi avtomashinani olib ketadilar. Opa, buni Optra Amerikankalar qo'yilgan, Sakadiskalar qo'yilgan. Hammasi tayyor. Avtomashinamiz avtomat korobka. Shunday, hammasi tayyor. Gentra avtomat, so'raganlar diqqatiga. Tan narxi necha pul? Luki ham bor.
Tan narxi. Tan narxi 15 ming dollar, yana kelishib kelishiladi. Kelishiladi. Kelishiladi, xudo xolasa. Xo'p, aziz obunachilar, xohlasangiz yurgan, xohlasangiz pachkasidan olib bering menga, avtokreditga chiqarib bering deysa ham, opajon buni illo imkoni bor, to'g'rimi? Albatta, imkoni bor. 5 probeg yangisidan. Albatta. Xo'p, keyingi avtomashinamiz Cobalt. Keyingi avtomashina Cobalt. Avtomat. Yili 22. Aha. Tan narxi 12 ming dollar. Yana kelishiladi. 12 ming dollar kelishamiz. Shunday, yana kelishiladi. 47 ming ta probegi yurgan. 47 ming kilometr yurgan yo'li. 22 yili uchun bu atigi hech narsa emas. Aha. Mashina yangi. Xo'sh, boshlang'ich to'lovi 5 yillikka bunga chiqibdi 35 million bilan. Oylik to'lovi 4 million 500 dan. Atigi 35 million bilan 22 Cobalt avtomatni olib ketishlaringiz mumkin. Xo'p, opa yana bitta savolim bor. Masalan, kimdirlar 5 yil men sudrab yurmayman. 5 yil ichida. Shunday. Bunga kelamiz. Bitta-bitta mashinalarni aytamiz, keyin avtokredit tartibiga to'xtalib o'tamiz hammasini. Xo'p. Bu avtomashinamizning ma'lumotini berdik. Xo'p. 47 ming kilometr yurgan dedingiz. Shunday, 47 kilometr yurgan. Xo'p, keyingisi esa JK2 rangdagi Cobalt avtomashinamiz, bu ham avtomat. Avtomat. Rangi JK. Aha. 23 yili avtomat 13 ming dollar, yana albatta aytilganda kelishiladi. Arzon qilib beriladi. Pachka, bu mashina pachka, 0 probeg, yurmagan mashina, yangi. Buni boshlang'ich to'lovi 5 yillikka 45 million so'm bilan polni podключ bo'ladi. Xo'sh, oylik to'lovi 4,5 milliondan. Aha. Qarangki, atigi 45 million so'm bilan pachka mashina ham olib ketish mumkin ekan. Mana. Xo'p, avtomashinamiz 5 probeg, yangi. Kelasiz, tanlaysiz. Avtomashina ma'qul bo'lgandan keyin kelib, avtomashinamizni xarid qilib ketishingiz mumkin. Keyingisi aka bu opa oq Cobalt. Cobalt oq rangidan avtomat korobkamiz. Yili 2018, biz aytganda 2017 yillardan to 24 yilgacha avtokredit bo'ladigan mashinalar. Xo'sh, shunga aytilgan holda yiliga qarab bular bir yildan pasayishi mumkin. O'sha uchun bu 18 bo'lgani uchun ham faqat 4 yillik bo'ladi avtokreditga. 4 yillikka 303 million so'm bilan polni podключ bo'ladi. Boshlang'ich to'lovlari. Oylik to'lovlari 4 million 200 dan. 4 yillikka. Mana. Kraska toza. Kraska toza, bularni kraskasi ham. O'zining tan narxi nechi bo'l opa? O'zining tan narxi 10800, yana kelishiladigan joyi bor. Probegi atigi 42 ming kilometr yurgan. Mana. 2018-yil. Xullas, avtomashinalarimizni o'zingiz ustongizda olib kelib turib, bemalol tekshirtirib olsangiz ham bo'ladi aziz obunachilar. Xo'p, opamiz aytganlardek, 2017-yildan yuqori ishlab chiqarilgan avtomashinalarni avtokreditga 1 yildan 5 yilgacha bemalol xarid qilishingiz mumkin aziz obunachilar. Keyingisi apa bu pachkami deyman? Bu ham pachka. Yangi Cobalt. Yangi chaqaloq. Yangi tug'ilgan chaqaloqlardan 24-yil avtomat 13300 narxi. Aha. Bu ham kelishiladi. Xo'sh, birinchi to'lovlari atigi 40 million so'm bilan. Boshlang'ichi bilan boshlang'ich to'lovi. Aha. Oylik to'lovi 5 milliondan. Oylik to'lovlari 5 million so'm. 5 million so'mdan chiqib. Mana. Xo'sh, ish haqqi, kafil, unaqa narsa kerak emas. Hech narsa kerak emas. Faqat bitta pasport. Aha. Xo'p, o'zining tan narxi nechi bo'l opa? O'zining tan narxi 13300. Yana kelishiladi. 13300 dollar o'zining tan narxi. Naqd pulga olaman degan aka-ukalarimiz bo'ladigan bo'lsa, marhamat. Xo'p. Keyingi o'sha Ravonlarga yetib keldik. Nexia 3. Aha. Buni narxi 10300, yili 2018-yil, avtomat korobka. Kraskasi toza. Probegi atigi 307 ming kilometr yurgan. 307 ming kilometr yurgan. Avtomat. Avtomat korobka. Aha. Bunda ham xuddi shuna 4 yillik qilib boshlang'ich to'lovlarini berilgan holda 4 yillik qilib avtokredit qilib beriladi. Boshlang'ich to'lovlariga atigi 44 million so'm bilan, oylik to'lovlari 3,5 million so'mdan. Mana. Olib ketishlari mumkin. Oylik to'lovi ham 3,5 million so'mdan. Kraskasi toza. Endi kuniga 100 mingdan oshiqroq chiqar ekanda. Hozir bitta avtomashinani arendaga olsangiz ham aytaman, ham 44 million so'm bilan mashinani olib ketadilar, mashina haydab yuradilar, oylik to'lovlarni to'lab bemalol. Shunday.
agar boshlang'ichiga qo'lingizga pul bo'ladigan bo'lsa, ayniqsa issiq havoda bu imkoniyat zo'r degani. Endi aytmoqchiman bo'lganimki, boshlang'ich to'lovga qo'lingizga pulingiz bo'lsa, avtomashina oladigan bo'lsangiz, hozirgi kunda misol Buxoro shahar, Buxoro atrofida ham bir kunlik mana shu Nexia uch avtomashinamizni arenda puli 200 mingdan kam emas. Albatta. 400 ming so'mlik ham bu. Shunday. Ha. Endi shunga qarab hisobda olaverasiz. Kimdir masalan Yandex qilmoqchi bo'ladi opa. Mashin o'zlarining nomlarida bo'ladi. Sami Glavni o'zingiz nomingizda bo'ladi. Shunaqa. Keyingisiga. Keyingisi navorotlari bor Nexia 3 avtomashinamiz. Xuddi shu Nexia Ramon 3. Yili 20. Mexanika 4800. Ha, narxi 4800. Korobka avtomat, mexanika. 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 Shu mexanika. Shunday. Yana narxi kelishiladi. Uchini boshlang'ich to'lovlari 35 million, attiga 35 million bilan 20 mexanika Ravon 3. Olib ketishlari 5 million bilan avtomashina nomlariga o'tadi, o'pa, to'g'rimi? Shunday, narxlari kulgili. Mana. To'g'risi. 5 yillik oylik to'lovlari chiqibdi 3 million 400 ming so'mdan. Aha. 5 yilga, 3 yillikka? 5 yillikka. 5 yillikka. Oyiga 3 million 400 ming so'mdan. Buni men mayli hozir to'xtalib o'taman. Buni 5 yillik qilib, nima uchun aynan hammasini 5 yillik, 4 yillik aytyapman? Buni oylik to'lovini yengilroq qilib oladilar-yu, xohlagan paytga, xohlagan muddatda oldinroq ham qo'llariga 5 million, 10 million tushadimi? Borib-borib tanasidan kamaytirsalar, o'zlariga ham yaxshi bo'ladi. Ana ortiqcha foiz to'lamaydilar. Xohlasalar 6 oyga yopishlari mumkin. Xohlasalar 1 yilga yopishlari mumkin. Yana imkoniyati qolgan muddatni ham foizini to'lamaydilar. Qolgan muddat DTP sug'urta qilinadi-yu, o'sha qaytaradigan summalar bor. Ha, DTP sug'urtani puli qaytarib beriladi. Muddatdan oldin to'lansa. Shunday. Banklarga qara. Ana shu imkoniyat zo'r. Endi apa, boshlang'ich to'lovga 35 million emas. Masalan 50 million yo 70 million to'laydigan bo'lsak ham, o'shanga qarab oylik to'lovlari tushadi. Shunaqa, tanidan kamayadi. Tanidan kamayadi. Va oylik to'lov kam chiqadi. Ana shuna. Va o'shani tez orada yopadigan bo'lsalar, o'zlariga masalan yaxshi bo'ladi. Albatta. Xo'p, keyingisi bu ham Nexia Out GK2. Bunga ham sakadiskalar qo'yilgan. Avtomashinaning o'ziga yarasha navorotlari bor. Albatta. Yana chuqur ma'lumot telefon orqali beriladi kelganlarga ham. Xo'sh, buni yili 18. Aha. Avtomat korobka, tan narxi 9200. Aha. Yana narxi kelishiladi. Mana. Buni boshlang'ich to'lovi albatta 18 bo'lgani uchun faqat 4 yillik bo'ladi bu ham. Aha. Boshlang'ich to'lovi atigi 300 million so'm bilan mashinchani olib ketishlari mumkin. Oylik to'lovi 3 million so'm. Boshlang'ich 39 million dedingiz-a? 300 million. 300 million. 300 million so'm bilan mashinchani. Matizda ham pul yo'qdi, apa. Ana shuna. Bunaqa imkoniyat yo'q edi, to'g'risi. Ha, bu issiqlikda oylik to'lovi 3,5 million so'mdan. Men aytirgan tartibda. Mana. Xullas aziz obunachilar, taklif berish bizdan, qaror qabul qilish o'zingizdan. Albatta. Xullas avtomashinalar bor, yetarlicha. Kelasiz. Kelasiz, ko'rasiz, o'zingizga yoqqan avtomashinani xarid qilasiz. Xo'p, bu yerga mana Damazlarimiz ham bor, Gentralarimiz, Inamarkalar ham bor, mana Hyundailarimiz. Cherry arizolarimiz, Malibular, xullas hammasidan bor. Qaysidan boshlaymiz, opa? Gentradan boshlaymizmi? Gentra. Mana shu Gentradan. Xo'p. Gentra avtomat. Aha. 2019. Xo'p. Xo'sh. Buni probegi 61 ta yurgan. Aha. 12800 tan narxi. Xo'p. Kraskasi toza. Aha. Buni boshlang'ich to'lovi 45 million so'm bilan, boshlang'ich to'lovi 45 million so'm bilan, oylik to'lovi 4,5 million so'mdan chiqib. Oylik to'lov 4,5 milliondan. Shunaqa. Choko Suvetdagi Gentra avtomashinamiz. Kraskalari toza. Kraskasi toza, tayyor mashincha. Xullas haqiqatda ham navorotlari bor, sakatskalar qo'yilgan. Tayyor. Oldin rishotkalar qoraytirilgan, menimcha saloniga ham tonirovka ruxsatlari bor, chuqur poliklar bo'lgan. Xo'p, keyingi avtomashinamiz qaysini ko'rsatamiz? Ravonchalarga o'tamiz endi. Aha. Nexia 3 laga. Xo'p, oq rangdagi Nexia 3 avtomashinalarimiz davom etamiz. Bular menimcha opa mexanika. Mexanika, shunday. Aha. Ana, bu to'ychog'imiz 20-yil Ravon mexanika. Tan narxi 9800. Aha.
خوش بنا پرایبگی 58 میلیون یورگان. آها. کراسکاسه تازه. آها. باشلنگش تلوه 35 میلیون بلند چخابته. آها. اولیک تلوه 3 میلیون 300 دان. 3 میلیون 300 میلیون چیم نه اولیک تلوه. ما ایت کن ترتب ده. آها. خخلا سال بریلگه خخلا سال اکیلگه. خخلا سال 3 میلیون. ممکن. شده گر. سامی گلاینر سفتلی ایشونشلی افتماشینه خرید کلادلا. کراسکالاره تازه افتماشینم. خوب عزیز دوباره نسلر کی این یافته ماشینم سکور پروسل نیکسیا وچ اکیم از کراسکاس توزه دیشلریگه سبب منا بامپیریگه مثلاً کراسکاس وچکن جویلری بو لیکیگین تیگرل مگللا کراسکا خلدر مگللا سببی که خود قنقه بزن شو حالات که ایگزی کورسات بیردلا ایگزی کورب من شو یافته ماشینم خرید کلمان لیکیگین مناش بامپیرن بیا بیرین دیسه بامپیرن بیا بام بیرلا تورم آپا ایگلاره کورب کورگلردن کی مجوز لشیر گه چکیلش لاره ضرور شیر گه چکیل دلکی همه ایش لرنه تینچت نم ضروریه نم خویش لری گه باقله بیسه نم خویش لره بیسه اشان گیرشه ایش لرن تینچت بیارم منا خوب بونو معلومات نهایتی نیکسی اوشه خوش بونو یلا یگرما افتمات کاروکا این میگ 500 تن نرخه یا نکیلش لاده البته ایتالیانده. بنا باشلنگش تلوه 34 میلیون بلند. پاتوش بلاده. یه لگ کرین. باشلنگش تلوه کرین. اولیک تلوه 3 میلیون 800 دان چکاب. اولیک تلوه 3 میلیون 800 میلیون دان. تن نرخ 1500 دلار. ایتالیش نرخ کیلیش لاده. اشته که سال دوست بود. افتا ماشینم از نیکسیا 3 افتا ما. البته. خوب. کینگس چه آپا؟ کینگسیم. روانچا. ویام افتامات منم چه تو رومی؟ افتامات شونه. آها. خوش. ویام شو هالدا. یگرما افتامات. خود دوشانه شریگی. آها. یگرما افتامات. 1500 تن نرخه. خوب. پرایبگی 32000 کیلومتر یورگان. آها. خوش. باشلنگش تلو ویام خود شو ترتب گه 34 میلیون بلند. شکاد. اولیک تلو و 3 میلیون 800 دان. آها. اولیک تلو 3 میلیون 800 دان. کراسکاس تازه. کراسکاس هم از. یورگان یول نیست؟ یورگان 32000 کیلومتر. یورگان 32000 کیلومتر. حقیقتاً افتماشلرمون که یعنی افتماشینه. خوب کی اینگیز سپارک می‌آپه؟ بخشیم سپارک شونه. بو منم چه افتکرد بیم از گرگو؟ یو بو افتکردیت بیم از دیگران بلند یه لبروز گنا اسکیرو. شو اشان ایت من؟ اشان ایت من؟ ایت دام پاس. نخ پول بلند کیلپ افتماشلرمون. خرط کسله بولاد. این دو اکلارمون بونیم. منم چه بارتر اساس دا اولو کوگللا. شونه. شونه. بیر ایت من که بیر مجازلا کیلپ نمادید. هر بیت وضعیت لرگه خراب بلا زگه وariant بیرادلا. شونه. امکانیت بیرادلا. شونه گا. اوزش گیاه که امکانیت نه. البته. آورا کل ماستن. این دو منشون آپا کویلم از گپولم از بور کم رو خوگان خصوصی چاسنی بانک لبلان. هر خل باریانت. خورم اسگان بولاده. زگه 50 تن آشک باریانت لب بود. آه. هر خل باریانت لبلان. حالا بیاریم از. خلاص خریدار کیلیسه. ایت 50 منشو افتاد کرد بولاده که افتاد ماشین هنیم کیلپ تن لسه. 1000 دلار 2000 دلار 70 دیگه بسه. خصوصی بانک لورکال افتاد ماشین هنیم زالوگی واسیگه. کویب پول آلوشلاره ممکن. البته ایتام امکانیت کب. شونه گا. آذر گیدا ورده امکانیت کب. یورینگ تا آذر آنا بو نیکسیا چوش نکورستایلی گپن بالانگ استکاده یکویلگان نیکسیا چوش افتا ماشینم. خلاص کن. خوب. آپا آمانن استکاده اون استیگه ترگان نیکسیا چوش افتا ماشینم از. بونی یل نیت چه آپا؟ بونی یل یگرما. افتامات کاروبکا. یل یگرما کاروبکا افتامات. کاروبکا افتامات. کراسکاس توزا. کراسکاس توزا. پرایبگی 32000 کیلومتر یورگان. تن نرخ 1500 دلار. تن نرخ. تن نرخ 1500 کیلیش لاده. بونو باشلنگش تلو 35 میلیون بلند. آها. پول نپات کلیش بلاده. اولیک تلو 3 میلیون 800 دان. اولیک تلو 3 میلیون 800 دان. بو 5 سالی معلوماتون بیاریم. یه کوریت کن بسیار تنیروفکا کلینگان تایور ماشین چه؟ آها. کلی شده، تالا شده، ویزلاری که معقول بگم نه کلیپ خرید کلی شده. البته. خوب، اگر اینه بو ایند مالی بودن، دوام می‌ده. مالی با افتاد ماشین دامز، آق رنگ دگی. نرخ نیچ پول افتاد کرد بولادم. السلام علیکم، یاکش مسلمان مالارس. خوش، مالی بیام افتاد کرد بولادم. منو از این تان نرخه. خوش، 1800 دیامز، 1800 ارزان کل بیامز کیگل. اگر مالی بو مالی بو 2800. ها 2800. آها. کراسکا توزا. خوب. یمشوک بالون کلینگان. پرپانگاس کویلگان. آها. چهار پولیگل کلینگان. همه اونا گرانت باشند. خوب. 2800 کیگان کلیت لگان کلیشتره بیارم از کانال ما دان کیگل لگان. یا نه ارزونم بله. ارزونم بله. کویل لکی هنگه؟
Xohlasalar kredit mikroqarz bo'ladi. Shunaqa. 50% pulini bersang, 50% bankdan olib beramiz. Mana 10800 ga Malibu bir avtomashinamiz. Bunga barter ham bo'lmaki? Barter, xohlagan mashinalarni olib kelinglar, ustini gaplashamiz, tamam? Beranglar, qolganini olib ketaveranglar. Xo'p, keyingisi Sanata. Xo'sh, bu ham buni o'zini tan narxi yili 23, 3000 km yurgan masofasi. Xo'sh. Buni o'zini tan narxi 31000. Xo'p. Xo'sh, kreditga tayyor bu. Bu kreditga kredit qilingan bu. Aha. Ha, bir yaxshi tanishimizda bu kredit qilingan. Buni o'zi 15000 ni bersalarga, qolganini 3 milliondan 2 yil vaqt qoladi. Aha. 3 milliondan? 3 million so'mdan 2 yil. 2 yilga. Mana. Qo'y, lekin arzon tushsa kerak-a? Arzon tushadi, kanisha. Sanata bari. Chisti full bari Sanata. Brendda bu? Brend. Aka keling, Cherryni ma'lumotini bering. Cherry. Xo'sh, bu Cherryimiz. Xo'sh. O'tkirjon Arizo bu sotildi. Aha. Sotildi. Sotildimi aka? Ha, bu sotildi. Xo'sh, buni sizdan yashirmayman, 16 ming dollarga sotildi. 16 ming dollarga baraka bo'ldi. Yaxshi tanishimizniki edi, срочно pul kerak bo'ldi deganiga 16 ming dollarga baraka bo'ldi. Mana. Zo'r aka, yaxshi kulayamaysizlar. Yangi mashin manimcha 2023 ha? 23, 6000 km yurgan. Mana. Lekin o'zlari buni boshiga toza olgan paytlari 279 million olganlar. Shunaqa. Endi aka inomarka olgandan keyin salgina nimasi bor-da? Ha, sal tashashi bor. Shuna. Tashashi bor. Xo'p, aka qaysi mashinalar ma'lumotini beramiz? Opamiz bilan aytdilar ma'lumotlarini. Bular aytdilar. Shuna aytdilar. Bular aytgan bo'lsalar mana o'sha hozir aytganimizdek. Aha. Kelib bizdan mashina xarid qilganlar. Aha. I o'sha mashinalarni hisoblab olib qo'yganmiz. Shuna. Barter asosida. Ha, barter asosiga olingan. Xo'sh. 2009. Xo'p. Sariq qilingan. Ishi yo'q, ishlari qilingan, gazi bor. Kamchilik mashina tayyor, motorlari, xadovoylari, balonlari. Kamchiligi olib shuna ishga chiqib ketishlari mumkin. Shuna. Narxi 2300 dollar yana o'tib beramiz kecha. 2300 dollardan yana o'tib beramiz. Yana o'tib beramiz. Mana. Xo'sh, keyingisi bu ham mana hisoblab olingan mashina. Nexia 2 legenda. Ha, bunga ham Cobalt avtomat olinglar bizdan. Xo'sh, 1.6 2009 yili. Xo'p. 1.6 luks konditsioner, 4 baloni, yangi motor, xadovoylari zo'r. Faqat ana bu zanglari olingan. Aha. Xo'sh, buni narxi 3.5 kelganlarga yana kelishtirib beramiz. 2009 3.5. Shuna. Yana kelishamiz. Yana kelishamiz. Mana. Bemalol metan bormi aka? Metanigacha bor. Agar metanni hisoblasangiz 90 talik balon bo'ladi. 3000 ga qoladi-da. 3000 ga qoladi. 3000 ga qoladi. Metanni agar hisoblasangiz. Kelishtirib yana beramiz. 1.6. Mana. Tayyor, ishga tayyor, olinadi, miniladi. Olinadi. 2009-yil Nexia 2 avtomashinamiz. Qo'yib, aka avtosalon ichiga kirsak. Keling, marhamat. Obunachilarimizga beradigan savol, obunachilarimiz tomonidan beriladigan savollar bor. Men bank xodimi opamizga bir chiroyli bir savollarni bersam. Ha, o'tkazaylik, keling, salonni ichiga kiram. Salonni ichidagi muhit bilan bitta tanishtiraylik. Xullas, xaridorlarimiz, mijozlarimiz uchun qanaqangi komfort bor? Xo'sh, mana bu ofisimiz. Aha. Bu ana xodimlarimiz. Aha. Bu o'zlari bir mashinalarni bizdan xarid qilganlaridan keyin shu xodimlar bilan ana o'tiradilar, bular grafik bilan tushuntiradilar, banklar bilan, boshqa bilan. Hamma ishlardan shu yerdan bitadi. Aha. Bankda xodim boshqa, mana o'zim xodimlarimiz. Xullas, boshqa joyga yugur-yugur qilib yurishmaydi. Yo'q, mana ana shu ishni sharoitini qilib qo'yganmizki, klientlarni yugurmasin, salqin xonasi, suv issiq, suv sovuq bo'lsin. Xo'sh, ana endi bu yo'g'ini tushuntiradilar. Aha. 2000. Aga, assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sog'ingiz yaxshimi? Chaqimiz. Qaysi viloyatdan keldingiz aka? Man Navoiy Nurotadan keldim. Avtomashina xarid qilmoqchisiz? Ha, shu YouTube'dan ko'rib keldik aka. Ayo, yaxshi aka. Sizga ma'qulmi aka uslubingizlar? Aka, zo'r, hamma sharoiti zo'r. Aha. Banklar ichida. Aha. Notarius sug'urtaga ovora bo'lmaysiz. Aha. Hammasi bir joyda bitadi ishingiz aka. Demak, siz viloyatdan, boshqa viloyatdan kelgansiz aka, sizga masalan berilam, hamma joyni bilmaysiz. Shu uchun sizga qulay. To'g'rimi aka? I boshqa mijozlarga ham qulay. Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi aka? Albatta akajon, kelsin mana, ko'rsinlar. Mashinalar ishonchli akajon. Aka, siz Buxorodamisiz? Ha, Buxoro. Akamiz o'zimiz Buxorodan ekanlar. Xullas. Opa, bitta obunachilarimizga bitta avtomashina bir tushuntirib bering. Akamizga ham bir Gentra nima, bitta nima tushuntirib bering. Gentra avtomat M9. Aha. Xo'sh, yili 2019, avtomat, korobka, 12800ga Gentra. Boshlang'ich to'lovingiz 45 million so'm bilan polni podключ bo'ladi.
Bunu içige, ham harajatlariz kiritilgen, ham moşini tannarxa kiritilgen. Hiç kere yugur yugur kımaysız, ham arasxodları şunu içige beladı. Sugurtayizam, atsayın baxolashlayam, ana moşini tannarxiyam, notarius harajatları, gayi harajatları, hamması birinci tölovunu içiden çıkıp getirdi. Oylik tölovuz 4 milyondan çıkıptı. Bunu içige, ham foizi, ham tannarxa. Bunu koklasayız. 5 yılga ham 200 bagar to'lasangizam, bu sizga nimasi foydasi? Inflyatsiya yuzasidan siz boy bermaysiz. Agar qo'qlas yutasiz shunday. Agar narx navo dollar balan bo'ladimi, valyuta balan bo'ladimi, narxlar oshadimi, bu narsaga ta'sir qilmaydi umuman. Xo'sh, agar qo'qlasangiz, 1 yilga cho'zmasdan ham yopishingiz mumkin. Ol to'yiga yopishingiz ham mumkin. Yoki bugun olib ertaga borib yopishingiz ham mumkin. Siz o'zingiz kontrol qilasiz qo'lingizdagi pulingizga qarab. Главный, nima deydi, oydan oyga o'tmaslik kerak. Vaqtiga to'lov qilib borsangiz, agar kelajakka yana kredit olish tarixingiz ideal darajaga bo'ladi. Tartibimiz shu. Hech qayerga yugur-yugur qilmaysiz, shera salqinroq joyga o'tirasiz, biz tekshirtiramiz sizni. Agar bazadan toza pasportingiz biron qarzdorligi chiqmasa, yuboramiz, o'zimizni xodimimiz kutib oladi sizni. Notariusga ham, bankga ham o'zimizni xodimimiz kutib olib, sizni salqingina joyga o'tirg'izadi-yu yugur-yugurni o'zimiz qilib, tinchitib, qaytib, salqingina salonga yuboradi. 2 kunga ishingiz bitadi. Tushundingizmi? Tushunaman. Xullas, opa mana shunday tartib bo'ladi. Tushunaman. Mijozlarga mana shunday tushuntiriladi, taklif beriladi. O'zlariga yoqsa, avtomatik xarid qilishadi. Xullas, vazifamiz taklif berish, qaror qabul qilish o'zlaridan. O'zlaridan. Xullas, aziz obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, sharoitlar zo'r, mijozlarimiz uchun ham sami glavni shunaqa issiqqa nima deydi, yugur-yugur qilib, ochlatlarga turib, xo'p, nima deydi? Ortiqcha yugur-yugur qilishmaydi. Shu yerda hammalaringizni kutib qolamiz. Qo'ldan kelgancha sizni xizmatingizda biz. Kanalimiz nomidan kelgan podpishchilarimizga, obunachilarimizga chiroyli xizmat ko'rsatasizlar degan umiddaman. Albatta. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Katta rahmat sizlarga. Qani, xo'p. Mana aziz do'stlar, aka shu mashinani sotdikmi endi? Mana hozir sotdik, mana xarid qildilar. Yangam o'g'illari musofirga ekanlar. Shu yerdan ko'rib, mana kelib o'zalar. Yanga sizga ma'qul keldimi? Ha, mana shu mashinani sotdi bo'ldim, o'g'lim uchun. Aha. Rossiyaga ishlayapti. Sizga bo'ldik, yo'qdir menga. Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman. Yaxshi, muomalalari yaxshi, xizmatlari yaxshi. Xursamiz. Aha. Xudo xolasa yaxshi kunlar ham meninglar, taydan shamollar o'tib o'tsin. Bundan nasib esa bundan zo'rlarni olish yanada nasibsin. Rahmat. Mayli. Qo'yib, aziz obunachilar mana. Akalarimiz kelib mana shu yerdan mana shu Nexia uchun olishdi. Xudo xolasa yaxshi kunlar minishsin, taydan shamollar o'tsin, to'ylarga, chaqaloqlarga xizmat qilsin. Bundan zo'rlarni olish nasibsin. Bundan zo'rlarni olayotgan paytlaringizga ham nasib qilsin kelib siyomga qilish.